Şunday faaliyet turları mavjud ki, insan ve cemiyat hayatıda juda katta muhim ahamiyatga ega. Bu tarmoq faaliyet turi kommunal hizmet ko'rsatish sohasidir. Biz har kuni ishga, o'qishga va turli mashg'ulotlarimizga yo'l olamiz va uyga xorib charchab kelamiz. Shunday paytlarda gazning yo'qligi, issiqlik elektr energiyasining yo'qligi yoki sovuq suv bosimining pastligi, liftning ishlamasligi va hokazo sabablarini ko'rganimizdan keyin albatta asabimiz buziladi. Mana shunday holatlarda biz o'z vaqtida pulini to'lab qo'yyapmiz, nima uchun bunday bo'lyapti degan savollarni o'z-o'zimizga berib, xunobimiz oshadi. Bu kabi holatlar har bir fuqaromizni hayotida uchrab turadi. Biz mana shunday savollarga va mana shunday muammolarga javob berish uchun studiyamizga ekspertlar guruhini taklif qilganmiz. Ular bilan aynan bugun kommunal soha tizimi haqida gaplashamiz va bu soha doirasida qanday muammolar bor, aholini qanday masalalar qiynayapti va bugungi kundagi eng ko'p murojaatlar nimalardan iborat bo'lyapti va soha doirasida qanday yangiliklar bo'lyapti. Shu kabi qator savollar atrofida fikrlashamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, siz Mahalla telekanalini tomosha qilyapsiz. Efirda Minbar dasturi. Biz bugun demak aynı shu masala xususida suhbatlashamiz. Demak men dastavval studiyamizdagi ekspertlarimizga murojaat qilmoqchiman. Akmaliga keling sizdan boshlasak, bilasizmi, aholi o'rtasida eng muhim, eng og'riqli masala aynı shu kommunal xizmati tizimi. To'g'rimi? Eng ko'p murojaatlar ham mana shu sohada bo'ladi. Keling, aynan murojaatlar nimalardan iborat bo'lyapti? Qanday shikoyatlar bilan aholi murojaat qiladi ko'proq? Eng ko'p murojaatlar kommunal sohada boshqaruv tashkiloti, boshqaruv organi desak to'g'riroq bo'ladi, shirkat yoki xizmat ko'rsatish sifatida kamchiliklarni aholidan shikoyatlar kelib tushyapti. Ular nimalardan shikoyat qiladi? Hozirgi kunda kamayib boryapti dispetcherlik xizmatlari mavjud emasligi. Ya'ni avariya holati sodir bo'lganda tezkor xizmat ko'rsatilmayotganligi. Bundan tashqari to'lov savollar ko'p kelib tushadi. Nimaga to'layapman degan savollarni ko'p berishadi. O'sha murojaatchiga nimaga to'layotganligini, qonun tomonlama huquqlarini tushuntirib berish ishlar olib borilyapti mutaxassislarimiz tomonidan. Ko'proq shu umumiy fikrlardan uzoqroq bo'lib, aniq misollar asosida shu fikrimizni isbotlab bersak yanada yaxshiroq bo'lar edi. Shu o'rinda demak Azbek aka, mana siz ham aynan hamkasbingiz singari mana shu yo'nalishda faoliyat yuritasiz. Keling, bugungi kundagi mana shu tizimdagi kommunal xizmat tizimidagi eng muammoli jihatlar nimalardan iborat bo'lyapti? Mana shirkatlar faoliyati deymiz, to'g'rimi? Aholi o'rtasida shirkatlarga ishonch pasayib boryapti. Şirketler aytadi, aholi bizga pul to'lamaydi. O'rtadagi tushunmovchiliklar juda ko'p şirket ve aholi o'rtasida. Tushunmovchilik o'zi asl kelib chiqish sababi aholini huquqiy tushunchasi kamligidan bo'ladi-da. Nima demoqchiman? Huquqiy tushuncha deganda har bitta aholi mulkdor, ya'ni mulkdor deb ataladi. Ko'p qavatli uy egasi mulkdor deyiladi. Mulkdor boshqaruv usulini o'zi tanlaydi. Bu nima? O'zbekiston Respublikasining 581-son qonuniga asosan. Boshqaruv usuli bizda 3ta bo'ladi. O'z-o'zini boshqarish, bevosita shirkatlar orqali boshqarish bo'ladi. 3-chi usulimiz boshqaruv tashkilotlari, ya'ni boshqaruv servis kompaniyalari orqali boshqarish bo'ladi. Buni mulkdorlar o'zining xohishiga ko'ra yig'ilish bayonnomasiga asosan tanlaydi. Demak, aholini o'zi tanlaydi. Aholini o'zi tanlaydi. Uni o'sha qonunga asosan ixtiyoriy paytda o'zgartirish huquqi mavjud. Endi boyaga aytayotganimizdek, aholi tomonidan o'rganishda natijasida aholi tomonidan pul to'lanmaydi-da. Majburiy badal to'lov to'lanmagandan keyin shirkatlar tomonidan shirkat bu nodavlat, notijorat tashkiloti. Shirkatlar aholidan yig'ilgan pulga ko'p qavatli uylarni ta'mirlash, tutash hududlarni obodonlashtirishni amalga oshiradi. Endi aholi pul to'lamagandan keyin bevosita shirkatda balansda pul bo'lmaydi, ta'mirlashlariga nima yetarli pul bo'lmagandan keyin aholining haqli e'tirozlari bo'ladi. Bu yerda o'zimiz o'zbekchada aytganda qarz ikki qo'ldan chiqadi. Aholi pul to'lasa, shirkatlar ham xizmat ko'rsatadi. Endi shu uchrayotgan kamchiliklarni bartaraf qilish maqsadida boshqaruv servis kompaniyalari tomonidan xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yganmiz. Bu nima? MTJ bo'ladi. U tadbirkorlik bilan shug'ullanish shug'ullana oladi, nodavlat notijorat tashkilot emas. Unda xizmat ko'rsatish usullari 38 xildan ortiq xizmat ko'rsatish usullari bo'ladi.
aholi bilan individual shartnoma asosida xizmat ko'rsatadi. Deylik shirkatlar umumiy yig'ilish bayoniga asosan ish ko'rgan bo'lsa, bugungi kunda boshqaruv usuli umumiy yig'ilish qaroriga asosan tayinlanib, keyinchalik nima individual shartnoma asosida xizmat ko'rsatilmoqda. Huquqiy ongi sal o'sha kuchaytirishimiz kerak bo'ladi-da aholi bilan. Kuchaytirish uchun albatta yana targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish kerak. Rahmat fikrlaringiz uchun. Shu o'rinda demak Mohira opa sizga yuzlanmoqchiman. Aynan mana shunday jarayonlarni bosqichma bosqich har bir jarayonda ishlab kelgansiz. Aynan shirkat tizimida hozir mana boshqa bir kommunal boshqaruv tizimida. Umuman keling o'sha tarixga bir nazar tashlaylik. Umuman boshqaruvdagi mana shunday o'zgarishlar, farqli tomonlar, qulayliklar qanday bo'lyapti? Shirkatda 2007-yil birinchi shirkat raislaridan bo'lganman. 2006-yil boshqaruv kompaniya tuzdik. O'sha shirkatimiz ko'p qavatli uylarni negizida. Ko'proq shirkatdan chegaralangan narsalarni biz boshqaruv kompaniyada xizmat ko'rsatish turlarini ham ko'paytirdik. Qanday chegaralar bor edi? Chegaralar xizmat mana shirkat rahbari sifatida men o'zim faqat o'sha biriktirilgan masalan 12 ta uyim bo'lardi ko'p qavatli. O'sha 12 ta uyimginagina xizmat ko'rsatardim. Boshqa uyga xizmat ko'rsata olmasdim. Qo'limda chegaralangan faqatgina shu santexnik, farrosh, buxgalter shu shirkatga xizmat ko'rsatuvchigina xodimlar bo'lardi. Boshqaruv kompaniya o'tganimizdan keyin boshqaruv kompaniya o'z-o'zidan tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan kompaniya bo'lgani uchun ikkinchi yana yo'nalish, ya'ni qurilish, ta'mirlash, yana boshqa shirkatdan tashqari boshqa hududlar bilan ham shartnoma tuzib va ish jarayonimizni kengaytirdik. Shu bilan birgalikda har xil turdagi mutaxassislarga ega bo'ldik. Faqatgina biz santexnik farroshdan chegaralanib qolmasdan, masalan o'sha qurilish, ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanadigan. Birinchi navbatda mana shirkat rahbaridan afzallik taraflarimiz ham sirf shirkatda hozirga masalan 2 uyga, 2 ta ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatadigan shirkat rahbarini olaylik, misol qilib. Bitta o'zlari ishlaydi xolos. Qo'lida santexnik farrosh yo'q. Nimagaki pul yetkiz olmaydi. Pul yetkiz olmaydi degan narsa bu bir kunlik bugungi hayotimizda bir kunligimiz o'tsak bo'ldi deydi-da. Yonimda turgan masalan menga o'xshagan kompaniyani yoki yonida kattaroq shirkatdan boradi-da, santexnikini yollab olib keladi, farroshini yollab olib keladi. Bir kun bir spirtirdi, bitta zayfga qildi, bo'ldi. U ikkinchi kuni nima bo'ladi? Ularni oylik bilan ta'minlash masalasi. Ularni oylik bilan ta'minlash nima bo'ladi? Ularni oylik emas, shu bir kunlik yollama bo'lgandan keyin bir kunligiga pulni berib, misol uchun bo'ldi. U shtat ushlab o'tira olmaydi. Shtat ushlab o'tirgan taqdirdagina ham hozir mana hamma shirkatlarda qaysi nimasini ko'rsak, bilaman, to'g'ri yaxshi ishlayotgan shirkatlarimiz ham bor. Lekin ular juda ham sanoqli qoldi-da. O'zini haqiqiy o'sha jonkuyor, o'sha uydan chiqqan faol fidoi insonlargina o'zini o'sha majburiy badallardan ham qarz ekan, kredit masalasida ham qarzlarni yopgan juda kamdan kam shirkatlarimiz ham bor. Yo'q emas, buni tan olishimiz kerak. Mana shunday shirkatlarni yo'lga qo'yish uchun nimalar qilish kerak? Mana faol bo'lish kerak deb aytyapsiz, to'g'rimi? Shu jonbozlik ko'rsatish kerak deb aytyapsiz. Ulardan yana nimalar talab etiladi? Umuman aholi o'rtasiga mana shunday shirkat va aholi o'rtasidagi kelishmovchiliklarni oldini olish uchun. Kelishmovchilikni oldini olish uchun mana o'zimizni kompaniya misolida ko'proq misol keltiraman. Mana biz yaqinda 3-chi mahallani boshqaruvimizga oldik. 3-chi mahallani olganimizda siz aytgandek juda ham ko'p norozichilik, juda ham ko'p ishonchsizlik. Shuncha borib hali targ'ibot ishlarini boryapmiz. Yo'q, siz hozir ishlaysiz, keyin mana shirkatimiz ham shunaqa va'da bergan, unaqa qilmaydi, bunaqa qilmaydi. Odamlarda shunchalik ishonchsizlik ko'pki, uni hozirgi jarayonda, imini hozirgi jarayonda bizga qiyin bo'lyapti. Lekin yana bir marta mana vazirligimizdan Azizbekni gaplariga qo'shaman. Insonlarda o'sha yerda aholini o'zlarining huquq majburiyatlarini ko'proq bilishini oshirsak, bu juda ham katta maqsadga ega bo'lamiz. Chunki o'zim tajribamda kelib aytaman. Bitta uyimiz bor edi, ko'p qavatli, o'sha Katta Xirmon tepa mahallasida 9 qavatli uy. Men bizni qabul qilganimizda aytganingizdek, o'sha suv, har xil anaqalar bo'yotgan ekan, o'sha aholini majburiy badaldan 100 milliondan oshiq qarz bor ekan. Bitta uyda 100 milliondan oshiq. Keyin shu xalqni tushuntirib, bu qarzdorlik qayerdan kelib chiqadi? Yig'ilib qarzdorliklar ko'p. Yig'ilib qolgan qarzdorlik o'qimadi, men to'lamayman. O'qimadi, men to'lamayman. Biz bu tarzda uyimizni saqlab qola olmaymiz. Keyin nima qildik? Borib o'sha aholi bilan gaplashdik. Hozirgi vaqtda o'sha aholini o'zini puliga, men masalan investitsiya o'tga kirgizdirmadim. Aholini o'ziga to'g'ri tushuntirgandik. Mana qo'lingizda puli turgan ekan. Kelinglar, siz bilan biz bular aytgandek ikki qarz ikki qo'ldan chiqadi. Ikkalamiz birgalikda hamkorlikda ish olib boraylikda. Mana shu qarzingiz hisobidan hozir mana uyingizni men mutaxassisim bor, beraman mutaxassislar bilan. Hozirgi vaqtda kanalizatsiya tizimini almashtirdik. Uni ko'rgandan keyin xalqda ham qanaqadir anaqa boshlandi. Ishonch uyg'onadi. Mana uni qildik-ku, bu mana tizimni almashtirdik. Endi sovuq suvni ham almashtirib bera qolaylik.
bizde to'laymiz deb shu ma'noda nima deydi? Bir tarafdan ishonch ozgina paydo bo'ldi, o'zlari ko'zlari bilan ko'rgani uchun pulini qayerga ketayotganini ko'rgani uchun ularda hozir qanaqadir mavhum narsa yo'q. Ha, demak, pul to'ladimi, pulim ketdi o'zim. Demak, o'z vaqtida hisobot ham berib turish kerak xalqqa, ishonchini uyg'otish uchun. Shu o'rinda demak, studiyamizda mahalla raislari, mahalla faollari bor, kelinglar. Ularga yuzlanaylik. Qanday savollar bor? Mana studiyamizda ekspertlar guruhi bor, vazirlik tizimidan aynan gaz ta'minotidan, suv ta'minotidan va boshqa mutaxassislarimiz bor, Adliya vazirligi xodimlari. Marhamat, ularga savollar bo'lsa. 2022 yilning yanvar-fevral oylarida bizde ham xizmat ko'rsatuvchi boshqaruv servis kompaniyasi faoliyatini boshlagan. E'tibor berib, kuzatib borsangiz, haqiqatan ham mana shu kompaniyani faoliyati samarali davom etyapti. Qaysiki vaqt kelganda mahalla raislari hududda aylanganda yuqori tashkilotlardan kelgan mutasaddilar nimaga arig'ingda axlat chiqindilari yig'ilib qolgan deb mahalla raislari hatto dakkila ham eshitgan. Hozir xudoga men qayta shukr, mahalla raisi xonasida o'tirib bemalol o'sha oilaviy muammolar bilan shug'ullanyapti. Sababi obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirishdan mahalla raislarini qaysi hududda boshqaruv kompaniya tashkil etilgan bo'lsa, ularda hozir muammo yo'q. Obodonlashtirishdan, tozalik ishlaridan. O'zingizda mahallangiz qaysi tuman, qaysi mahalladan? Bizaniki Olmazor tumani, Yangi Sevzor mahalla fuqarolar yig'ini. Endi shu o'rinda bir e'tibor beraylik, katta-katta bir bunyodkorlik ishlari ham tamal toshi qo'yilgandan keyin sekin, asta-sekin bunyod etiladi. Ha, o'sha paytda ham odamlar mana shu qo'yilgan tamal toshiga ishonchsizlik bildirishmagan-ku, kutishgan. Hozirgi aholida shunaqa narsaki hali faoliyatini boshlamasdan turib ishonchsizlik bildirayotgan holatlar ham bo'lyapti. Mana shu ishonchsizliklarni oldini olish, ularda bir ishonch tuyg'ularini shakllantirish maqsadida biz ko'proq mahallada yig'ilishda o'tkazyapmiz. Aholi bilan boshqaruv servis kompaniyasi o'rtasidagi muammolarni shu uch taraflama mahalla servis kompaniya va aholi bilan birgalikda kelishib hal qilyapmiz. Rahmat. Men o'ylaymanki, bu boshqaruv servis kompaniyalari mana shu jarayonda shu faoliyati bilan davom ettiradigan bo'lsa, mahallada kommunal xizmatdan muammo bo'lmaydi. Rahmat. Yana kimda qanday savollar bor? Hozirgi kunda biz yashayotgan hududimiz 2019 yil obod qishloq dastur asosida qurilgan ko'p qavatli uylar, ya'ni u yerda 5 ta ko'p qavatli uy qurilib, 120 ta xonadon hozirgi kunda yashab kelmoqda. 2 yil davomida biz hokimiyatga shu shirkat qilish to'g'risida murojaat qildik. Ular hozirgi kunda shirkat degan narsa bekor bo'lib, shu xususiylashtirish, ya'ni shopamiz ta'kidlab o'tgan gaplarni gapirdi. Men shopaga hozir savol bermoqchiman. Biz shu o'zimizni ko'p qavatli uylar ichida yashaydigan fuqarolardan xohlovchi shu bitta shaxsni tanlaymiz-da, shu firmani o'zimiz ochsak bo'ladimi, xizmat ko'rsatish firmasini? Hozir bular aytganidek boshqaruv kompaniya tuzsa, u bittagina uy bilan boshqaruv kompaniyani tuza olmaydi-da, ishlata olmaydi. Chunki hech qanaqasiga bir-birini qoplamaydi. Hozir tuza olmaydilar shu holatda. Aha, marhamat, marhamat. Uy kam bo'lsa nima bo'ladi, qarang. Siz 5 ta uyga bitta boshqaruv servis kompaniya ochmoqchi bo'lsak, ishchi olasiz, ishchi xodim olasiz, sizdan yig'iladigan, ya'ni fuqarolardan, mulkdorlardan yig'iladigan pul oylik shaqaga ketadi. Ha? 5 ta supuruvchi oldingiz, ha? Santexnik oldingiz 2 ta, yana boshqa oldingizda uyga joriy va mukammal ta'mirlash ketadigan pullaringiz yig'ilmayapti. Nega? Ishchi xodimlarga oylik berasiz, chunki oylik berib ustida ishlamaydi. Ha, bir vaqt o'zida uylaringiz soni 20 ta yoki undan ortiq bo'lgan taqdirda o'sha ish kuchi o'chib ketadi. Siz undan tashqari ortgan puldan ko'p qavatli uy joriy va mukammal ta'mirlasangiz bo'ladi. Bu birinchi nimasi. Ikkinchisi, bizda o'z aslida boshqaruv servis kompaniyalarini, ya'ni tadbirkorlarni ko'p qavatli uylarga jalb qilishimizdan maqsad o'zini investitsiya kiritib, ko'p qavatli uylarni ta'mirlab, aholi ishonchiga kirgandan keyin aholidan majburiy badal to'lovini yig'ish maqsad bo'ldi. Endi hozir agar siz o'zingiz tashabbus bilan chiqib, endi men qanchalik samara beradi, buni sizga aytib bera olmayman, lekin ayni vaqtda siz hozir ochadigan bo'lsangiz, shirkatdan demak nima farqimiz bo'lmaydi. Undan agar tavsiya qilish mumkin bo'ladi, hozirgi kunda samarali ishlayotgan boshqaruv servis kompaniyalariga biriktirish, aholini rozilik bayonnomasiga asosan.
Shuna qilsangiz sizga maqsadga muvofiq bo'ladi, ishingiz ham nima bo'ladi. Ularda ham voy aytib o'tishgandek, qonun bor. 581-sonli qonunga asosan 1 yilda 1 marta majburiy sizga hisob beradi. Yillik xarajatlar smetasi, ya'ni men hurmatli mulkdorlar 1 yilda buncha pul oldim, bunaqa ta'mirlashlarni qildim. Endi bu yilga tarif rejamiz shunday qoladi yoki da buncha so'mga oshadi, nega? Buni narxi oshdi, buni narxi oshdi, buni qilamiz yoki o'zingizlar murojaatlarga kelib chiqib, bu yerda diskretlikka quramiz. Shuning uchun narx oshadi degan bir narsalar o'sha bir nimalari bo'ladi. Avvalo aholini rozi qilish kerak, to'g'rimi? Har bir ishni boshlashdan oldin. Chunki hozirgi holatda ham aholidan, hatto hozirgi holatda ham norozilik holatlari bo'lyapti. To'g'rimi? Mana o'sha uy joylarni shu ta'mirlash holatlarida, masalan, ta'mirlab berib chiroyli qilib bergandan so'ng aholi yana norozi bo'lyapti. Bizni yana pul yig'yapti degan ma'noda. Xuddi shunday o'shaning uchun. O'shaning uchun shuning uchun, demak, avvalo aholi bilan dastavval suhbatlashib, ularni roziligini olgan holda keyin ish olib borish kerak. Endi masalan, ikkinchi tomoni ham bor-da. Aholiga o'zi ko'p gapirdik-da. Gap poz bilan masalan hal bo'lmaydi. Ularga shuning uchun nima qildik? Boshqa servis kompaniyalar investitsiya kiritish masalasini qo'ydik-da. O'sha misolda deylik, mana siz yoki boshqalar nima qiladi? Ertalab ketadi, kechqurun uyga kirib keladi. Deylik, yer tulani ta'mirlagansiz, ko'rmaysiz-da. Siz o'rta qavatda turasiz. Yoki tomni ta'mirlagan ko'rmaysiz, siz o'rtaqa birinchi etajda turasiz. Nima qiladi? Bu boshqa servis kompaniyasi kirib kelayotganda yo'llarga chiroqlar o'rnatyapti-da, buni kirib ye, o'zgarish bo'libdi. Nima bo'ldi? Boshqa servis kompaniyasi e'lonlarni ilib qo'ygan, nima oddiy bir nimalar bolalarni diskka bo'shatgan elementlarni bo'yagan, undan keyin payetapni bo'yatgan yer tura tom qismini ta'mirlayapti. Shu o'sha nima qilishimiz kerak? Yana boyagi masalaga qaytamiz-da, aholini huquqiy savodxonligini ochishga. Shuning uchun to'g'ri yondashish kerak. Salohiyatli boshqa servis kompaniyasiga biriktirish kerak. Nega? Aholi biladi, naryoqda u ishlayapti ekansa, u bekor gapirmayapti, u ishlayapti. O'shanga biriktirib, nima qilib o'sha boshqa servis kompaniyasi biriktirsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, Islom aka sizga murojaat qilmoqchiman. Aynan soha doirasida qanday muammolar bor? Suv ta'minot sohasida respublikamizda amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak va bu sohada kelib tushayotgan aholi murojaatlariga, raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, birgina 2022 yil birinchi yarim yilligida suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati va uning hududiy suv ta'minoti tashkilotlariga jami 2,5 mingdan ziyod murojaatlar, aholi murojaatlari kelib tushgan bo'lib, bugungi kunga kelib o'sha murojaat kelib tushgan murojaatlardan qariyb 8,5 mingtasi ko'rib chiqildi. Shundan 4600tasi ijobiy hal etilgan, ya'ni 43% tashkil etadi ko'rib chiqilgan murojaatlarga nisbatan. 1800tasi ko'rib chiqish jarayonida turibdi. Qanday mazmundagi murojaatlar? Endi aholining asosan murojaatlari suv ta'minoti bo'yicha, asosan mana respublikamizda hozirgi kunda ichimlik suvi bilan ta'minlanmagan qishloqlar bor. 1545ta o'tkazilgan xatolar natijasida aniqlangan. Asosan ushbu 1545ta qishloqlar mahalla fuqarolar yig'inlarida yashovchi fuqarolar tomonidan ushbu hududni markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlab berishni so'rab murojaat tushadi. Respublikamiz miqyosida aynan qaysi hududlarda ko'proq uchraydi mana shunday muammolar? Respublikamiz bo'yicha markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi eng past hududlar bu Surxondaryo, Qashqadaryo va Jizzax viloyatlariga to'g'ri keladi. Rahmat, yana fikrlarda davom etamiz. Hozir bizda lavha bor edi. Marhamat. 2019 yilda obod qishloq dasturi doirasida foydalanishga topshirilgan ko'p qavatli turar joy binolarda ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogironligi bor oilalar istiqomat qilishadi. Namunali deb foydalanishga topshirilgan uylarda ichimlik suvi namunali emasligi aholi e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Ularning ta'kidlashicha, ichimlik suvi ichidan turli qurt va chuvalchanglar chiqmoqda ekan. Bu borada mahalliy hokimiyatga qilingan murojaatlardan esa natija bo'lmagan. Mana mana bu paqirga olib qo'ygan suvimi mana ichiga qarang. Mana shunaqa bo'lib mana buni qarang. Mana shu bu suvni biz ichyapmiz, demak tushunmadim men ham, qarang. Shu suvdan ichayotgandik, hali ichimiz nima bo'lyapti? O'rtovil vodokanali tomonidan bir necha marotaba murojaat qilishimizga qaramasdan ular bizga iste'molga yaroqli degan xulosa taqdim etishdi. Vaholanki men shaxsan o'zimni xonadonimni qabul qilayotgan vaqtimda Zangiota tumani prokuraturasidan xodim jalb qilgan holda
şu suda laboratuvarını aldırdım. Şimdi laboratuvarı agende siz hadımları kolumuzga mana istimolga yaroqsizligi ve qattiqlik darajasi 20'dan 24 derece ekanligi to'g'risida xulosa berdi. Bu ichish uchun yaroqsiz, faqat xo'jalik ishlari uchun yaroqli deyilgani. Lekin bizi bu gaplarimizni vodokanalda hiç kim inobatga olmayapti. Biron joyga murojaat qilsak, sutqalab suvimiz o'chirishib qoladi, tanib bizdan qas olish maqsadida bu narsa. Buni ichgandan keyin ich suradi. Har xil kasalliklar keltirib chiqaradi, tosh paydo qiladi. Shaharga nisbatan qimmat birinchidan to'lovlari. Ras mayli to'laymiz, narxidan naqa qilmaymiz, lekin aholini qatlamini toza ichimlik suv bilan ta'minlash kerak. Zangiota tumani suv ta'minotidan kelgan mutaxassis ushbu masalaga quyidagicha munosabat bildiradi. Tasonov ko'chasidagi 5 ta ko'p qavatli uylarga 1967-yili sobiq toshgush kombinati suv quduqlaridan ichimlik suv yetkazib beriladi. U o'sha ichimlik suv yetkazib berilgan vaqtdan boshlab hozirgi kungacha Fayz mahallasi, Turkiston mahallasi, keng kechik mahallalariga ichimlik suv yetkazib, aholidan hech qanaqa e'tiroz tushmagan suvning sifati bo'yicha. Hozirgi kunda mana shu ko'p qavatli uyda ichimlik suvga bo'lgan e'tirozi bor. Bu e'tirozni aniqlash uchun biz mana shu mahalla komiteti raisi, xonadonlarda yashaydigan fuqarolar bilan birgalikda komissiya tuzib birgalikda ichimlik suvidan tahlil olib, sanitstansiya bilan birgalikda topshiramiz va aniqlangan tahlillarni sizlarga taqsim qilamiz. Aholi muammolarini o'rganishlar jarayonida bu yerda oqova suvlarida ham yetarlicha muammolar borligi aniqlandi. Birinchi qavatlardan shunaqangi hidlar chiqadiki, turib bo'lmaydi. Masalan, suvni yuvarsiz, qo'yvarsiz, yuvib ketsa yuvib ketadi, to'xtagandan keyin yana hid chiqadi. Men yaqinda mana 2 marta bu kanalizatsiyalarimiz tiqilib qolib, vodokanal chaqirib tozalatdim, lekin foydasi bo'lmayapti bu narsani. Har doim hid. Yana kamiga mahallani ham ulab qo'ydi kanalizatsiyamiz. Chunki bu 5 ta domga o'zi mo'ljallangan kanalizatsiya edi. Endi mahallani qo'shib qo'ygandan keyin bu hozir oshib toshib tiqilib qolib, musirli umuman kanalizatsiya qaynab toshib chiqib ketyapti bizda. Noqonuniy ulangan. Gapirsiz, o'zingizlar o'zini qonun qoidasi bo'yicha qilinglar desa, hech kim manaqa javob bermayapti. Be'tiborlik katta bizda hozirgi paytda. Hudud bo'ylab aylanar ekanmiz, vaqtinchalik foydalanish uchun mo'ljallangan chiqindixona ham abgor holda ekanligiga guvoh bo'lamiz. Shu ko'p qavatli uylarimiz foydalanishga topshirilgan vaqtda maxsus chiqindixona ham birga topshirilishi kerak bo'lgan. Lekin hanigacha chiqindixona yo'q. Fuqarolar tomonidan chiqindi duch kelgan joylarga tashlanilyapti, noma'lum shaxslar tomonidan yoqib yuborilyapti. Ekologiyamizga, sog'lig'imizga ancha zarar yetyapti. Bu bo'yicha qurilish vazirligiga, qishloq qurilish investga, qishloq nazorat inspeksiyasiga va hokimiyatga bir necha marta murojaat qildik mahalla raisi ishtirokida. 4-chi sektordan kelishib, o'rganishib ketdi. Har doim kelyapti, o'rganish shu hech qanaqa natija bo'lmayapti. Oxiri, nima deydi, ularga bo'lgan umidimiz ham so'ndi uje. Ko'rib turganingizdek, bu yerda aholi e'tiroziga sabab bo'luvchi omillar yetarlicha topiladi. Mazkur muammolarni biz bilan birga o'rgangan Zangiota tuman hokimiyati vakillari 10 kun muddat ichida barchasi ijobiy hal etilishini aytgan bo'lsalar-da, fuqarolar buni har doimgi aytiladigan quruq va'dalardan yana biri ekanligini ta'kidlaydilar. Shu bois so'zimiz so'ngisida bu hududdagi muammolarga Zangiota tuman hokimi e'tibor qaratishini va uni o'rganib ijobiy hal etishini so'ragan bo'lardik. Mana lavhani tomosha qildik. Marhamat Islom aka, qanday javob bera olasiz? Mana studiyamizda aynan o'zlari ham ishtirok etyaptilar. Marhamat. Bu video rolik bo'yicha muammo yaqqol ko'rinib. Tanqidiy video roliklar bor. Boya gapimni davomi sifatida aytib o'tmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlar, Telegram, Instagram yoki ommaviy axborot vositalarida bugungacha yarim yillikda 2000 ga yaqin mana bunaqa tanqidiy video roliklar tarqatilgan. Bizani o'z suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati axborot xizmati va hududiy suv ta'minoti axborot xizmatlari tomonidan har birta video rolikka tanqidiy muhokamaga javoban ochiqlama tayyorlangan. Men sizlardan iltimos qilardim, ushbu video rolik shu mahalla telekanalidan uzatilgan video rolikka ham Toshkent suv ta'minoti MCJ axborot xizmati tomonidan tayyorlangan video rolikni davomi shu video rolikni davomi sifatida ko'rsatilsa.
Mahalla telekanali reportyor dasturi orqali namoyish etilgan Zangiota tumani Tasanno mahallasidagi ichimlik suvining ichishga yaroqsizligi, ichida chuvalchang va qurtlar borligi namoyish etilgan lavhadagi vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida mutaxassislar O'z suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati mas'ul xodimi, Toshkent suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat laboratoriya bo'limining bosh mutaxassisi, Zangiota tumani bo'limi rahbariyati va boshqalar ushbu hududga tashrif buyurishdi. Holat yuzasidan ushbu hududda istiqomat qiluvchi aholidan so'rov o'tkazilganda, so'rov ishtirokchilarining birortasi to bugungi kunga qadar ichimlik suvidan qurt yoki chuvalchang chiqmaganligini aytib o'tishmoqda. Qancha bo'ldi kelib yashayotganingizga? Shu yashayotganingizdan shu kungacha 2 yil 2 yil ichida bironta qurt ko'rdinglarmi? Yo'q, hali biz qurt ko'rmadik. Hozir noto'g'ri tushunmas kishiga. Men bormi gapiring. Hali qurt darajasiga borgan yo'q u. Bori suvni ichmayapmiz lekin boshqa narsa ishlatamiz. Uni tashib ichamiz, ichadigan suvni lekin qolgan holatda ishlatamiz suvni. Men Tasanno 6 120 kvartirada yashayman. Ismim Boboxon. 2 yil bo'lib yetga ko'chib kelganimga iste'mol suvidan foydalanish bo'yicha meni e'tirozim bu faqat o'sha nima deydi, xo'jalik ishlariga ishlataman, o'zim uchun. O'z ehtiyojimni qondirish uchun esa sotib olaman. Lekin qurt masalasi bo'yicha meni xonadonimda hali qurt masalasini mana kranimdan suv chiqqani yo'q. 4-chi dom. 1-chi podyez, 1-chi kvartira. Qurt chiqdimi uyingizdan? Mani uyimdan chiqqani yo'q hozir. 10-chi kvartirada turaman. Xo'p, qancha vaqtdan buyon yashayman? 2 yildan beri. Qurt chiqdimi biror marta? İçimlik suvdan qurt chiqqanligi haqidagi videolavhani televideniya orqali namoyish etilishida jonbozlik ko'rsatib, ushbu mavzuda murojaat yo'llagan video muallifi esa videoni bundan taxminan 1 yil oldin, aniqrog'i 2021-yil tasvirga tushirganini, qurt va chuvalchang qay tarzda paydo bo'lganini kadrlarimizga muhrladi. 2021 8-iyul. Mana yozni. 2021-yil. Mana 715. Mana. O'sha boyagi tashagan videoyi shumi endi? Ha, shu. Suvni ko'chadan tashib ichamiz deydigan aholi aynan tashish uchun ishlatiladigan suv idishiga xonadonidan olingan suvda qurt paydo bo'lishi ajablanarli albatta. Aholi ichimlik suvining yaroqsizligini vaj qilib ko'rsatish bilan bir vaqtda xonadondagi maishiy texnikalarning yaroqsiz holga kelganini ham aytishmoqda. Masalaning mohiyatiga chuqurroq e'tibor qaratadigan bo'lsak, mazkur hududdagi ichimlik suvining ichishga yaroqli emasligini maishiy texnikalarga xizmat ko'rsatish uchun kelgan kompaniya xodimi hech qanday xulosasiz maxsus asbob bilan aniqlab bergani oydinlashadi. Vaholanki ichimlik suvining ichishga yaroqli yoki yaroqsizligini suv ta'minoti tashkilotining laboratoriya mudiri tomonidan yil boshida tuziladigan namuna olish rejasiga asosan tuman va shahar bo'limi laboratoriya xodimlari hududlardagi salomatlik epidemiologiya osoyishtalik va jamoa salomatligi boshqarmasi bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda muntazam olinadigan namunalar orqali aniqlanishi kerak. Murojaat yuzasidan joriy yilning 23 may kuni Quyoshli suv inshooti va Tasanno ko'chasi 6 uydan olingan bakteriologik hamda kimyoviy tahlil namunalari o'rganildi. Bakteriologik tahlil namunalari xulosalariga ko'ra, ichimlik suvi ichishga yaroqli. Kimyoviy tahlil natijalariga ko'ra, Quyoshli suv inshootidan olingan tahlil namunalaridagi suvning qattiqligi 9.6 mg ekvivalent detsimetr kubni tashkil etgan holda davlat standartiga ko'ra ichishga yaroqli ekanligi aniqlandi. Tasanno ko'chasi 6 uydan olingan suvning kimyoviy tahlil natijalari esa suvning qattiqligi 10.4 mg ekvivalent detsimetr kubni tashkil qilgan holda ichishga yaroqsiz deb topildi. Bunga sabab quvurlarning eskirgan yoki shirkat tomonidan tarmoqni yuvish ishlari o'z vaqtida amalga oshirilmaganligi bo'lishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2014-yildagi 194 sonli qarori 11 bandiga asosan suv inshootidagi suvning sifatiga suv ta'minoti korxonasi javobgar hisoblanadi. Xonadondagi suvning qattiqligiga esa suv ta'minoti korxonasi javobgar emas. Shu o'rinda suv ta'minoti xodimlarining vazifasi aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash va yuqoridagi
oldingiga o'xshash vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni muntazam amalga oshirish ularning asosiy burchi ekanligini aytib o'tish bilan birgalikda ommaviy axborot vositalarida faoliyat olib borayotgan hamkasblardan ularga berilayotgan ma'lumotlarni puxta o'rgangan holda keng ommaga taqdim etishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Zotan aholiga sifatli va namunadagidek xizmat ko'rsatish har birimizning vazifamizdir. Haqiqatan ham videorolikda aytayotgandek qurtlash masalasigacha bormagan u ichimlik suvi aytish videorolikda ochiqlovda aytilishicha no qattiqlik darajasi ras aholi tomonidan. Lekin qattiqlik darajasi bu ikkilamchi holat. Asosan iste'molga yaroqsiz bu ko'rinish. İstimolga o'sha qattiqlik darajasi boya videoda ko'rsatganlarda 20-24 daraja bo'lsa, bu demak iste'molga yaroqsiz. Bu bo'yicha men ko'rsatuvdan keyin obligatorni shu viloyat mas'ullari bilan bog'lanaman. Ras aholiga iste'molchilarga yetkazib berish, iste'mol qilishga yaroqsiz bo'lgan ichimlik suvini aholini uzatishni to'xtatish kerak. Mana suvlar o'chirib qo'yilyapti, murojaat qilsak o'chirib qo'yilyapti deb aytayaptilar. Aholiga mana aholi tomonidan aholi tomonidan o'zlari aytishyapti. Misol uchun ichimlik suviga yaroqli emasmi? 20-24 daraja qattiqlik darajasi bu bo'yicha test xulosasi bor. Demak, ichimlik suvini to'xtatish kerak vaqtinchalik. Toki yaroqli ichimlik suv manbayini topilib, ushbu hududga yaroqli ichimlik suvi yetkazib kelgunga qadar aholiga bir muddat tashib berish yo'li bilan ichimlik suvini boshqa hududdan olib kelib berish yo'lini qilishadi. Keling, o'zlariga ham murojaat qilsak, mana qachondan boshlab mana shunday holatda bo'lgan suv. Demak, ilk marotaba mana shu bu yangi qurilgan bino, to'g'rimi? U paytlari bunday emasmidi? Tasavvur. O'zim 2020-yil 29-dekabrda ko'chib kelganman. Ko'chib kelgan davrimizda haqiqatan ham shu suvni iste'mol qilar edik, chunki olib kelishga imkoniyat bo'lmagan, transport bo'lmagan, ya'ni shu davrda o'zimizni hududimizdagi vodokanalda boshlig'iga ko'p murojaat qildik. Bu yerda endi qachongacha aholini aybdor qilish degan narsaga nuqta qo'yish kerakda. Biz nima uchun bu ko'rsatuvgacha yetib keldik? Mana bular aytgandek, bu chuvalching bo'yicha nimamizga, murojaatimizga rasmiy munosabatan bildirdi bular. Endi bularning rasmiy munosabati qanaqa tarzda bo'ldi? Ishchi guruh tashkillashtirilsin-da, boraylik o'sha kunga intervyu bergan ayollardan qaytadan olaylik intervyu. Chunki bularning xodimlari kelganda aynan qo'l mikrofonini ushlaganda endi savol berayotgan taqdirda opajon, hozirgi kunda hozir siz o'zingizdan qurt chiqdimi deb turib savol beryapti. Ular haqiqatan hozirgi kunda chiqmagan. Ular kelgan shu savoliga javob tariqasida hozirgi kunda chiqmagan qurt degan joylarini olib hamma fuqaroda shu intervyu javobini montaj qilib turib ular rasmiy munosabat beryapti. Lekin shu qurt, mana shu ovoz, shu chelak, shu xonadon hamma narsa shaxsan o'zimi uyimdagi holat. Aynan masala yechimini topgani yo'q. Hech qanaqa yechimini topgan yo'q. Suvimizni o'chirib qo'yaverdi, o'chirib qo'yaverdi. Keyin biz nimaga bog'lanamiz? O'sha vodokanalni nimasiga? Telefonlariga. Rahmat, Islom aka. Aynan mana, demak, javoblarni eshityapsiz. Men izohlashim shart emas. Demak, bu masalaga biz ochiq-oydin yechim topa olamizmi? Ochiq-oydin yechim topamiz albatta. Men aytayapman, haqiqatan bu kishining fikrlariga qo'shilaman. Agarda ros san epidemik stansiya xodimlari ichimlik suvini yaroqsiz degan xulosa bergan bo'lsa, ros o'sha uylarga uzatilayotgan ichimlik suvini qattiqlik darajasi 20 darajada bo'ladigan bo'lsa, bu ichimlik suvga yaroqsiz demak. Buni biz kak o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati sifatida aholiga uzatilishga biz qarshimiz birinchi navbatda. Bu holatga bugunoq chek qo'yiladi. Aholiga ushbu quduqlardan, suv minorasidan, suv bashnasidan suv berish to'xtatiladi bugunoq. İçimlik suvi vaqtinchalik maxsus texnikalar orqali yetkazib berishni yo'lga qo'yamiz. Chunki aholi salomatligi uchun zararli ichimlik suvini suv ta'minoti yetkazib bermasligi kerak. Baribir o'sha sifatli suv ta'minotini boshqa bir yo'llarini yetkazish yo'llarini o'ylash kerak, to'g'rimi? Ushbu qurilgan, bu kishilar yashayotgan mahallaga qurilgan yangi ko'p qavatli uylarni ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha birinchi navbatda hozir loyiha oldi ishlari bajariladi. Qaysi yaqin o'rtada, misol uchun Rossiyada o'sha hududdan suv ichimlik suv yerosti suv zaxiralari qattiqlik darajasi 20 bo'ladigan bo'lsa, demak u joydan quduq qazish iloji yo'q. Demak, boshqa hududni yerosti suv manbalarini yoki yer usti suv manbalaridan tarmoq tortib kelishga to'g'ri keladi.
Bu da hammasi albatta mablag'ga borib taqaladi. Mablag' masalasi davlat dasturlariga binoan ajratilib, davlat dasturlariga binoan bo'ladi. Bunday masalalarni hal etilishi qancha muddat oralig'ida bo'ladi? Loyiha takliflarini bizlar ishlab chiqamiz, mahalliy hokimiyat bilan kelishib. Agar mahalliy hokimliklar mahalliy byudjetdan pul ajratiladigan bo'lsa, 1 yil muddatda hal bo'ladi. Bo'lmasa davlat byudjeti obod qishloq doirasida yoki bo'lmasam investitsiya dastur doiralarida amalga oshirishga harakat qilamiz. Demak, 1 yilgacha aholi shu holatda bo'ladi. Demak, boshqa bir tarmoq orqali emas, bugun suv o'chiriladi, ichimlik suv ta'minoti. Chunki 20 qattiqlik darajasi 20 bo'ladigan suvni aholiga uzatish mumkin emas. Bilasiz, ko'p qavatli uylarda asosiy narsa suv. Bu yerda hojatxona bor. Hozir yozdi kunida to'g'risi endi farzandlaringizni bir kunda 2 mahal, 3 mahal yuvintirmasiz, buni o'zi bo'lmaydi. Siz hozir mana emin aynan shu kommunal sohasini rahbari sifatida shu 120 ta xonadonni suvdan uzib qo'yishga vijdoningiz qabul qiladimi? Ichimlik suvi, men aytmoqchi bo'lganim, gapni to'g'rilamoqchiman. Sizga rahmat, o'rinli savol berdingiz. Men aytmoqchi bo'lganim, ichimlik suvi sifatida iste'mol qilish maqsadga muvofiq bo'lmaganligi sababli aholiga buni tushuntirilib, bu yoq kishim aytayotganlaridek, yuvinishga, kak texnik suv sifatida ishlatishga bu tomonlama o'ylab ko'rib, texnik suv sifatida berilishi mumkin. Demak, suv o'chirilmaydi, faqat texnik jihatdan foydalaniladi. Chunki bu kishim aytayotganlaridek, hojatxona, vanna baribir xo'jalik maqsadlarida ishlatilishi uchun berilishi mumkin. Bu ichimlik suvi sifatida iste'mol qilish yaroq sababli ichimlik suvi tashib keltirilib beriladi aholiga. Islom aka, bilasiz, mana juda ko'plab joylarga murojaat qildim, hech qayerdan demak tayinli bir javob bo'lmayapti, yechim bo'lmayapti deyaptilar va bunday murojaatlar respublikamizning turli mintaqalarida juda ham ko'p. Istardiki minbar dasturi orqali mana shunday muammolar mutasaddi tashkilotlarimiz mana shu minbarga bejiz kelmaganliklarini isbotlashlarini va albatta kelgusi dasturlarimizda yechimi bilan mana shu minbarga kelishlaringizni chin yurakdan istar edik. Shu o'rinda Nurmuhammad aka, sizga murojaat qilmoqchiman. Aynan adliya tizimida faoliyat yuritasiz. Umuman mana shunday muammolarni yechimini topish uchun qanday bir yangi bir tarmoqlarni joriy etish kerakmi? Qanday bir yo'l-yo'riqlarni bir qonuniy tartibda nimalarni ayta olasiz bizga? 11.48 ishonch telefonida ayni uy-joy kommunal xo'jalik sohasi bo'yicha bizga murojaatlar kelib tushadi. Misol uchun shu vaqtga qadar yil boshidan buyon 1.5 mingdan ortiq o'sha uy-joy kommunal xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha o'sha masalalar, o'sha arizalar, turli xil shikoyatlar, o'sha xizmatlardan qoniqmaslik, shunga o'xshash turli xil masalalar fuqarolar murojaatlar kelib tushadi. Endi hozir aynan bevosita bularga vaziyatiga to'xtaladigan bo'lsak, har bitta vaziyatni yechimini berishdan avval o'sha asl muammoni aniqlab olish kerakda. Masalan, bu tashkilot ham, fuqaro ham ikkalasi ham bir-birini masalan to'g'ri o'zaro kelishuvga kelib olish kerak. Hozir bular aytgandek uzib qo'yish emas. Masalan, fuqaroga tushuntirish, o'sha suvni uzmaymiz, faqat xo'jalik faoliyatlaringizni ishlata olasizlar. Haqiqatda hozir ko'p qavatli uy-joy sharoitida uy-joylarni suvsiz tasavvur qilish o'zi mumkin emas. Ya'ni hozirgi endi issiq sharoitda ham shu bilan o'zlari aytib o'tgandek farzandlarimni 3 marta cho'miltiraman kunida kamida deyaptilar. Endi bu sharoitda suvni o'chirib qo'yish maqsadga muvofiq emas deb o'ylayman. Ya'ni bundan tashqari albatta muammo yechimida o'sha ayni vaziyatdagi masalan xorij tajribasini o'rganish mumkin. Masalan, xorij davlatlarida qanday? Masalan, suv tanqis davlatlarni o'rganish kerak. Aynan bu masalada to'g'ri, Yevropani olish boshqa davlatlarni olsak bo'ladi, lekin aynan o'zimizning sharoitga yaqin, o'sha o'zimizni ob-havo sharoitiga, klimatimizga yaqin davlatlarni o'rganib, ular bu sohada qanaqa, o'sha suv yetib borish qiyin bo'lgan joylarda qanaqa tashkil qilingan bu narsa? Qanday tashkil etilgan? Mana aynan bir xorijiy davlatni ayta olasizmi? Aynan suv tanqisi bo'lgan. Yaxshi, suv emas, mana suv, gaz, umuman issiqlik energiyasi, umuman hayotimiz uchun, aholini yaxshi yashashi uchun eng kerakli bo'lgan vositalar bu. Mana shularda kelib chiqqan holda umuman qaysi bir xorijiy davlat tajribasini ayta olasiz? Endi biz xorijiy davlat tajribasini bir nima deb ayta olmayman, chunki bu sohada xorijiy ishlanmalar, tajribalar bilan o'zlar bevosita vazirliklar ham, yuqori turuvchi organlar ham shug'ullanadi va o'sha xorijiy tajribalarni o'rganib turib, o'zini sohasiga implementatsiya qiladi-da. Hozir mana ber deyapmiz. Biz o'zimiz davlatga nima beryapmiz? Ichimlikni suvini ichyapmizmi, toza suvini? Uni haqqini to'lashimiz kerak. Gazdan foydalanyapmizmi? Uni vaqtida gazni to'lashimiz kerak. Elektr energiya mana aqlli shochkalar o'rnatilgan, hozir ular o'zidan o'chdimi? Hozir telefonga o'xshagan darrov pulini to'lab kelinadi. Gazda ham ahvolimiz, suvda ham xuddi shunaqa. Endi mana bu opaning berayotgan savollariga o'rinli bo'ldi. Suvdan chuvalchang chiqsa-da, bu bizga qarab o'tiraversamiz, mutasaddi tashkilotlar
İki ay içinde kıveramız için. Onu yetilgen zatı bertaraf kılış gerek. O şey layıkacı, o şey binanı kuruyorken vakti suunu katten alemen, katke suunu uleyemen. Digen layıkı buladı. Onge o şey tekisli mütesadı, sesi var mı, başkası var mı, teyge kol koyadı onlar sana. Yaraklı, yaraklıydı. Ve onun müddeti buladı. O bu darro kıverse de, iki yıldan kegin yok ki bir yıldan kegin suun içinden kurt çıksa. Bu külbülü inerse bu cüdeye. Bana hazır bula kaysi usulde bunu pulunu tolaşadı. Bana bula hap et vattı. Balla içmesin. Etke hale ki su taşıydıken su maşinanı yuvaramız. Bu hacathanege, suge, palifge meyli faydalanırsın. Bu kaçan geçe devam etedi. Kaçan geçe. Bunu zudliyimle bertaraf kılış gereği. Bu apagemi rahmet. İki aydan beri şu teşkilatına teşkilat yürüp yürüp ahırı minberge geldi. Minberge kendinden ki bunu bertaraf kılış gereği. Bula vadanı verip çıkıp geçiş gereğemez. Mani kolum demez, anınca telefon kılı yetemez, anınca telefon kılı yetemez. Yok, bertarafı cahide kılış gereği buladı. Yette az mınca ahali yaşatken yok. Ben olmazdır ki bana İslamat'ın mahallesinde fukaraları yığın reis sıfatı da biz deyem, kuttu bana şu başkarı tizimi, servis kampanyaları uç masallar durdu. Hali bana Şevket'e etkendilerdik. Bu ahali bilen müntezem ravuşta bu işlerini alıp barışımız gerek. Biz mahalle reisleri, tuman hakimlikleri, başkarı servis kampanyaları, bana vazirliklerden taklif kılıyemiz. Bana bunların bir geldiğinde ahalimiz bilen yığılış utkazıp, bularga tushunchalarni berib boryapmiz. Fuqarolar, aynan mahalladagi fuqarolar ko'plar qanday muammolar bilan mana sizga murojaat qiladi? Qanday masalalar bilan? Asosan mana shu bugungi mavzu yuzasidan. Asosan bugungi kunda fuqarolarimizning ko'p muammolari o'sha tizimli to'lovlarni qila olmaganlari bo'lsa, to'lovlarini amalga oshirish yuzasidan qiladi. I o'sha bizda mana o'zimni mahallamni miqyosida aytsam 23 ta dom bo'lsa, menda ko'p qavatli imorat bo'lsa, bitta o'sha tomini qilinmagan. Yer to'lovlar masalasida ba'zi bir muammolarimiz bor. Bularni hal qilsak, mana shu isitish tizimidagi bo'lgan muammolarni o'tgan yili bel bog'lashdik. Tash issiqlik quvvat korxonasi bilan birgalikda ishlashib, o'sha aholiga issiqlik tizimini yetkazib berishlarini hal qildik. Bu degani o'sha aholi bilan muntazam birgalikda ish olib borilsa ish bo'ladi. Demak, shunchaki muammoni aytish kerak emas, harakat qilish kerak, harakat qilish kerak. Mutasaddi tashkilotlardan so'rash kerak, ulardan yordam. Bilish kerak. Talab qila bilish kerak o'shalardan muntazam ravishda o'shalarni iltimos qilib, o'shalarni joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Rahmat fikrlar uchun bizda yana bir lavhamiz bor. Aholining fikrini o'rganganmiz. Marhamat, lavhani birgalikda tomosha qilamiz. Bugungi kunda kommunal to'lovlar, kommunal xizmatlarda qanaqasizmi? Albatta. Hamma narsa vaqtida to'lansa, hammasi joyida bo'ladi. Bugungi kunda kommunal xizmatlar, kommunal to'lovlardan qanaqasizmi? Men Toshkentlik emasman. Jek faoliyati qanday? Yo'q, jek faoliyatdan unchalik qoniqmaymiz, chunki xalqimiz ham shu fikrda bo'lsa kerak. Chunki aytarli daraja yaxshi anaqaga ega emas. Qaysi mahallada turasiz? Ba, oblastda turaman. Shuncha o'zimni rayonimdan kelib chiqib gapiraman. Masalan, nimalar bo'lishini xohlardingiz? Nimadan qoniqmaysiz? Issiq suv, kanalizatsiyalar vaqtida bo'lsa, almashtirilsa, turbalar eskirib ketgan. Gomahalda o'zimiz hashar yo'li bilan qilamiz. O'shalarga endi mayli, ularga ham balki qiyindir, balki byudjet tomonidan qiyindir. Lekin shuni vaqtida bartaraf etishsa, juda ham xalqimiz uchun, faqat men uchun emas, xalqimiz uchun ham yaxshi bo'ladi. Lekin kommunal to'lovlarni vaqtida to'laysizmi? Kommunal to'lovlar to'lamaymiz. Nega deganingizda, chunki o'zimiz shu mahalla bilan yig'ilib o'zimiz hashar usulida torttiramiz, tozalaymiz, o'zimizni sharoitimizni o'zimiz qilamiz. Ishonch. Ha, jek faoliyati ishlamaydimi sizlarda? Jek faoliyati ishlaydi, endi unaqa xizmatchilari yo'q. Gaz endi o'zimizdan chiqqan bo'lsa, gaz, svet o'zimizda bo'lsa, endi o'zi bo'ladimi buni? Hozir pensioner bo'lsak, berayotgan pensionerligi nimaga yetadi? Oilaga yetadimi? Ro'zg'orga yetadimi? Yo'q, anaqaga yetadimi? Gaz kommunalniklarga to'lashganmi? Qani u joyda unda sabrjat naqsa kam bo'lmaydi-ku. Shirkatda kommunaldan lekin narxi baland, to'g'ri, lekin qiyinchilik bor, lekin qiyinchilik ayniqsa endi men pensioner odamlarga juda qiyinchilik. Asosan qaysi biridan qiynalyapsiz? Asosan men shu uyni kommunalistdan. Men hozirgi vaqtda pensionerman. O'zim turaman ikki xonali uyda. Shirkat faoliyatidan hozirgi vaqtda juda
yaxşı işləşibdi. Mən özüm Sebzorda hasta duram. Juda qoyunumuz to'libdi. Obodonlashtirish ishlari. Keyin deyman, nima, bir pas eshiklarga chiqib, bizga o'tirishlarga sharoit yaratib berishibdi. Shirkatlar qanday ishlaydi, shirkatlar? Yaxshi ishlamaydi. Santexniklar yaxshi ishlamaydi, chaqirganda vaqtida kelmaydi. Biz yana pul to'laymiz, jekka masalan. Pul to'laymiz, santexnik kelsa yana pul berish kerak ularga. Nimaga? Ular ikki barobar pul oladi. Nima uchun pul oladi masalan? Bugungi kunda kommunal xizmatlardan qoniqasizlarmi? Yo'q. Yo'q, ana men santexniknichi bir hafta kutyapman. Bittasini chaqirgan edim, bittasi joyini qilib ketdi deb, bu yog'ini suv oqib yotibdi. Bugun boramiz, ertaga boramiz deb anu qiladilar. Pulini plastikka tashimiz, qartaga tashimiz, atak anu qilmaydilar, kelmaydilar. Nima bo'yapti? Agar uyingiz yonib ketsa ham, u fojar deganlar kelmaydi. Firmalar olib o'zlari qilyapti-ku, tozalash ishlarini, remontlarini o'zlari qilishyapti. O'sha narsa menga ma'qul keldi. Narxidanchi? Narxi yaxshi. Narxini ham o'zim qoniqdim. Bugungi kunda kommunal xizmatlardan, kommunal to'lovlardan qoniqasizmi? Yo'q. Nimaga? Qimmat bo'lib ketgan. Masalan, qaysi sohasi qimmat? Issiq suv qimmat bo'lib ketgan. Elektr energiyasi bo'la topishdi. Nimaga limit qo'yib ana qilib. Qanday qilaman? Shu. Bugungi kunda kommunal to'lovlardan qoniqasizmi? Qoniqaman, to'layapman vaqtida. Nolimayman. Bo'ladi. To'layapmiz, uchastkada turaman, lekin nolimayman. Lekin domda sal ko'proq yozadi deb aytishadi. Suda yozadi 5 tama. Hozir og'irlik tushmayotibdi. Uyda men ham ishlayman, o'g'lim ham ishlaydi, faqat kelinim ishlamaydi. Menimcha og'irlik emas, bizi uchun og'irlik tushmayotibdi. Boshqa oilani bilmadim-u, haligi kam ta'minlangan oilaga balki og'irlik qilar, suv qimmatroq, gaz narxi menimcha qimmatroq. Ayniqsa haligi ichuvchi qo'yilmagan oilalarga jon boshiga gal juda qimmat menimcha. Biz ham o'sha nimani boshidan kechirganmiz, ichuvchi qo'yilguncha gazga ancha qimmat. Suv ham menimcha qimmat. Qimmatlikka qimmat. U baribir ularda ham iloji yo'q baribir. Ular ham sotib oladi, ishlab chiqaradi. O'zidan o'zi ko'tarib qo'yishmasa kerak. Mana hurmatli ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz, studiyamiz mehmonlari lavhani tomosha qildik. Albatta, har bir fuqaromiz o'zidan kelib chiqqan holda aynan savollarga javob berganlar va shirkatlar faoliyatiga bevosita to'xtalib o'tilgan. Kimdir ishonch bildiryapti, kimdir esa ishonch bildirmayapti. Mana shu ishonchni saqlab qolish uchun nimalar qilish kerak, ya'ni aholini mana ishonchini uzviyligini ta'minlash uchun. Qanchalik aholini ichiga ko'proq kirsak, ularga qanchalik biz to'g'ri tushuncha bersak, o'sha aholini ichida birinchi navbatda biz ishonch to'qlaymiz. Ikkinchi navbatda ularning huquqiy, o'zlarining majburiyatlarini qanaqa darajada bilishini tushuntira olamiz. Hozirgi vaqtda mana jarayon ketyapti, boshqaruv kompaniyalarga o'tish jarayonlari. Xalq, masalan, mulkdorlarga shu prezidentimiz qarorlaridan hech qatti oshiqcha narsa yozilmaganda tanlash huquqi berilyapti. Tanlash huquqi deganimizda biz tanlash huquqi oldin nimani tanlayapmiz, bilishimiz kerak. Biz tanlayotgan tizim, biz tanlayotgan yo'nalish nimaga olib keladi-yu, bizni hozirgi vaqtdagi o'tirgan shirkatimiz bilan nimaga erisha olamiz. Shuni to'g'ri tanlash uchun aholini orasida bizga tushuntirish ishlarini ko'proq borishimiz kerak. Biz mana kommunal butun xizmatlarni muvofiqlashtiruvchi tashkilotmiz. Bu degani biz mulkdor bo'lganimizdan keyin bittagina gaz xonadon egasigacha olib kelib beradi gazni. Bular bilan bizni oramizda qanaqadir o'zlari xizmat ko'rsatadi. Lekin qolgan quvurlarchi, sovuq suv men mulkdor bo'lib vaqtida to'lamasam, o'sha quvurni almashtirishga to'lamay o'tirib qanaqadir zarar keltirsam, sovuq suv xonadonimga yetib kelmaydi. Demak, o'sha xonadonga yetib kelguncha bo'lgan jarayon umumiy mulk hisoblanadi. Umumiy mulkni saqlash xarajati kimni bo'ynida? Mulkdorni bo'ynida. Men har doim mulkdorlarga majlis o'tkazaman yoki qanaqadir yig'ilish qilsa, ikkita narsani darhol eslatamanda. Mana bu qo'limiz bu xohlayman degani. Mana bu qo'limiz bu qila olaman degani. Demak, xohlayman bilan qila olaman har doim hech qachon teng kela olmaydi. Ko'p narsani xohlaymiz, lekin biz qanaqadir miqdorda qila olamiz. Shuning uchun o'sha shirkat a'zolari ham o'sha birinchi navbatda iltimos qilardimki, tanlashda xatolikka yo'l qo'ymasligini. Ya'ni kimda qanday savollar bor? Mana mana shu yilni boshidan bizani o'sha 6 ta ko'p qavatli uylarimizni kompaniya tizimiga o'tgan. Kompaniya tizimiga o'tgandan keyin o'sha hali santexniklari, elektriklari hammasi joyida. Shu ko'p qavatli uylarning oldida obodonlashtirish ishlarini olib borishyapti. Masalan,
Benimce endi bundan buyog'iga muammo bo'lmasa ham kerak deb o'ylayman. Kompaniya vaqtida ishlagandan keyin aholi ham o'shanga qarab to'lovini amalga oshiradi-da. To'lov amalga oshirilgandan keyin unaqa muammo ham kelib chiqmasa kerak deyman. Masalan, yarim kechada suv toshishi bor, yo'chiro bu mana elektr energiyadan bir muammo chiqib qolishi bor. Shunda o'sha kompaniya o'tirishadi-ku, nimalar, xodimlari. O'sha paytda yugurib kelishsa, ular o'zini xizmatini vaqtida ko'rsatsa, o'sha to'lovlar ham vaqtida amalga oshiriladi deb o'ylayman. Mana mahalla raisisiz, aholi tomonidan ko'proq qanday masalalar bo'yicha mana fuqarolar sizga murojaat qiladi? Mana shu masalani yechishga bizga yordam bering degan ma'noda. Mana xonadonli nimalarda muammolarimiz yo'q. Deyarli muammo yo'q. Asosan ko'p qavatli. Asosan ko'p qavatli uylarda. TSJga qaragan paytda haqiqatan muammolarimiz ko'p bo'lardi. Murojaat qilishardi. TSJ'ga telefon qilib, mashinaqa muammo bor deb aytsiz, sen anaqani ko'p qavatli uylarning muammosiga aralashmagin deydigan vaqtda ham bo'ldi-da. Mana endi kompaniyaga o'tganimizdagi endi unaqa muammolar ham yuziga kelayotgani yo'q. Lekin mana shunday muammolarni mahalla raisi ko'proq biladi, chunki aholi bilan muloqot qiladigan inson ham mahalla raisi bo'ladi. Har bir xonadonda, har bir fuqaroni qanday masala qiynayapti, oilasida qanday sharoit, to'g'rimi? Hammasidan mahalla raisi boxabar bo'ladi. Umuman mana shunday tashkilotlar bilan ko'prik vazifasini bajaradi, bog'lovchi bir vositachi, asosiy bir boshqaruvchi inson sizlar. Shuning uchun ko'proq sizlarga murojaat qilyapman, chunki sizlar orqali har bir mahallani vakili sifatida mana shu minbarga tashrif buyurdi. Aholini murojaatlarini, muammolarini sizlar orqali bilishga astoydil harakat qilyapmiz. Yuqorida qayd etib o'tganimda, bizda boshqaruv servis kompaniyasi, bu kompaniya hozir 3 mahallaga xizmat ko'rsatadi. Yuqori Sebzor, Sebzor hamda Yangi Sebzor mahallalariga xizmat ko'rsatadi. Bu mahallalarda 52 ta ko'p qavatli uylar bor. O'shani 3dan biri 9 qavatli uylar. Bu degani bir 20 ga yaqin 17 ta 18 ta atrofida 9 qavatli uylar. Bu uylar 80-yinchi yillarda qurilgan. E'tibor bering, 40 yildan oshgan. Liftlari ma'naviy eskirgan. Mana shu liftlar muammosi. Lift muammosi juda katta muammo. Buni boshqaruv servis kompaniyasining rahbarlari ham bilishadi. Mayli, bu sekin-sekin dasturga kiritilib almashtirilyapti. Ana hozir shu yilning o'zida bir 6 ta lift keldi bizaga. 6 ta liftni almashtirish jarayonlari hozir ham ketyapti. Men o'ylaymanki, mana shu boshqaruv servis kompaniyalarida ishlayotgan mutasaddilar o'zini kasbiga, o'zini faoliyatiga bir sidqidildan, vijdonan yondashadigan bo'lsa, bu muammolar ham dastur asosida yillar davomida 2-3 yil davomida barcha liftlarimiz ham yengillanadi degan umiddaman. Bizda mana ko'p qavatli uylarda asosan o'sha lift muammosi. Rahmat fikrlar uchun va shu o'rinda demak mutasaddi tashkilotlardan taklif va mulohazalar bo'lsa, aholiga murojaatlar bo'lsa, marhamat, xulosa sifatida taqdim etishlari mumkin bo'ladi. Marhamat, Akmal aka. Bu boshqaruv usuli tanlanmaganligi sababli ham bu umumiy maydonni muammolari kelib chiqyapti, chunki tabiiyki aholi birinchi qavatda yashovchi ko'proq qayg'uradi podval bo'yicha. I tabiiy u savol o'ziga beradi. Nimaga faqat menga kerak bu narsa deb. Qolganlarchi, tepadagilar bu podval obshiku degan savol bo'ladi. Shuning uchun maqsadga muvofiq bo'lardi. Mana dasturimizdan keyin aytib o'tdim. Toshkent viloyati boshqarmasi xodimlari uchrashib o'tishini, undan tashqari aholiga ham aytib o'tmoqchiman, yashovchilarga boshqaruv usulini tanlash kerak. Chunki etish kerak emas. Misol uchun menga shirkat kerak emas yoki menga boshqaruv kompaniya kerak emas. Obshiy qilinadigan ishni kimdir qilish kerak. Podval bo'lsin, yo u tom bo'lsin, o'sha mulkdorlar bilan kelishilgan holda demak, boshqaruv usulini tanlab, tanlash huquqiga boryapti. O'sha boshqaruv usuli shirkat bo'lsin yoki kompaniya bo'lsin, o'sha ishni amalga oshiradi. Obshiy siz aytayotgandek 8 ta xonadonga bitta lokalni kotelmi, bitta isitish tizimi, o'shani nazoratga olinishi, vaqtida uni tozalash ishlarini olib borishini kompaniya yoki shirkat
o'sha ishlarni amalga oshiradi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Shu o'rinda yana aholiga biror bir vazirlik tizimidagi telefon raqamini taqdim eta olasizmi? Aynan qandaydir bir yechilmagan masalalar bo'lsa, sizlarga murojaat qilishi uchun. Vazirligimiz telefon raqamlari 71-234-11-03. Undan tashqari call center qisqa raqamlar ishga tushgan, ular ishlayapti. 10-55 Toshkent viloyatida adashmasam. 10-50 Toshkent shaharda qisqa raqamlarda. Rahmat bildirilgan ma'lumotlar, faktlar uchun va hurmatli ekspertlarimiz, mutaxassislarimiz biz bugun aynan kommunal sohasini rivojlantirish va bu soha doirasidagi muammolar, sabablar, umuman aholini turmush darajasini yaxshilash uchun nimalar qilish kerak, ularga yana qanday qulayliklar yaratish kerak, joylarda, hududlarda, nafaqat poytaxtimiz miqyosida balki respublikamizning chekka hududlarida qanday muammolar bor. Ana shu masalalar bo'yicha albatta atroflicha fikrlashga harakat qildik. Turli nuqtadan, turli rakursdan qarashga harakat qildik masalaga va bu borada bugun studiyamizda mutaxassislarimiz, ekspertlarimiz o'z fikr mulohazalarini bildirdilar va bu ularning o'zlarini shaxsiy qarashlari albatta teleekran orqali bizni kuzatib turgan muxlislarimizni ham qarashlari bu mutaxassislarimizning shaxsiy fikrlaridan demak farqlanishi tabiiy holatda albatta hurmatli mutaxassislarimiz, hurmatli bizni teleekran orqali kuzatib turgan muxlislarimiz agar qandaydir bir mulohazalaringiz bo'lsa bizga ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaat qilishingiz mumkin va ko'rsatuvimiz